Salom do'stim, siz tun mavzusi kanaldasiz. Bugungi mavzu Eldor Shomurodov haqida bo'ladi. Uning biografiyasi, oilasi, oyligi va hozirgi kunda shoshib bo'layotgan Juventus klubi Shomurodovga qiziqayotgani haqida bo'ladi. Videoga albatta bir donagina like bosib qo'ying. Qani bo'lmasa biz boshladik. Eldor Shomurodov Azamatovich 1995-yili 29-iyunda Afg'oniston bilan chegarada joylashgan O'zbekistonning eng janubiy shahri Termiz shahri yaqinidagi Jarqo'rg'on shahrida tug'ilgan. Eldorning otasi O'zbekiston chempionatining quyi ligalari jamoalarida o'ynagan. Uning 1991-yilda tug'ilgan ukasi Sanjar ham futbol o'ynagan. Eldor Shomurodovning eng taniqli qarindoshi uning amakisi Ilhom Shomurodovdir. Ikkinchi amakisi ham futbol o'ynagan. Shomurodov 6 yoshida futbol bilan shug'ullanishni boshladi. 11 yoshida Termizdan 300 km shimolda joylashgan Muborak shahrida Mashal futbol klubi akademiyasini o'qishni boshladi. 2014-yilda u 19 yoshida asosiy tarkibga jalb etila boshladi va o'sha mavsumda 10 uchrashuv o'tkazdi va Mashal O'zbekiston chempionatida 5-chi o'rinni egalladi. Bungacha yoshlar jamoasida o'ynagan. Shuningdek, O'zbekiston yoshlar jamoasiga jalb qilingan. 2015-yil boshida Eldor Toshkentning Bunyodkor jamoasiga ko'chib o'tgan va u yerda 2017-yil iyun oyigacha o'ynagan. Hammasi bo'lib Shomurodov 96 ta o'yin o'tkazdi. 20 ta gol urdi. O'zbekiston Oliy Ligasi, O'zbekiston Kubogi va Bunyodkor bilan birgalikda Shomurodov O'zbekiston Kubogi finalchisiga aylandi. Shuningdek, O'zbekiston chempionatida kumush medalni qo'lga kiritdi. 2015-yil oxirida OFK'ning Osiyoning eng yaxshi yosh futbolchisi unvoniga nomzodlar qatoridan joy oldi. Ammo yakunda Shomurodov bilan tengdosh hamyurtimiz Dostonbek Hamdamov g'olib bo'ldi. 2017-yil iyul oyida Shomurodov Rossiyaning Rostov klubiga ko'chib o'tdi va jamoa bilan 2,5 yillik shartnoma imzoladi. Shomurodov Rossiya Chempionat Ligasidagi debyutini 2017-yil 30-iyulda 3-chi turda Amkarga qarshi safar o'yinida amalga oshirdi. 88 daqiqada zaxira o'yinchisi sifatida maydonga tushdi. 2019-yil may oyi oxirida Rostov jamoasi Shomurodov bilan shartnomani 3 yilga uzaytirdi. 7-iyun kuni esa shartnoma 5 yilga uzaytirildi. 2019-yil avgust oyida Shomurodov Rossiya Premier Ligasining o'yinning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. 2019-yil 20 yillik mavsumda Eldor Rossiya chempionatining 28 uchrashuvida 11 ta gol urdi. 2020-yil 1-oktyabrda Shomurodov Italiyaning Genova klubiga o'tdi. Shomurodov Italiya chempionatidagi Ilyos Zaytullayevdan keyingi tarixdagi ikinci o'zbek futbolchisi bo'ldi. 19-oktyabr kuni Shomurodov A seriyada debyut qildi va Veronaga qarshi o'yinda asosiy tarkibda maydonga tushdi. 30-noyabr kuni A seriyaning Parmaga qarshi o'yinning 2-chi yarmida Eldor Genova tarkibidagi ilk golini urdi. Eldor Shomurodov 2019-yili 28-dekabr kuni uylangan. Eldor Shomurodov Genovada qancha maosh oladi? So'nggi ma'lumotlarga qaraganda, Genova Shomurodov uchun 3 yil davomida 7,5 million euro to'laydi. Futbolchining maoshi esa bir mavsumda 600-700 ming euroni tashkil etadi. Ma'lumot uchun, Genova O'zbekistonlik futbolchi uchun bonuslar bilan birga 9 million euro to'laydi. Juventus Eldor Shomurodovga qiziqmoqda. Genova klubi va O'zbekiston milliy jamoasi forvardi Eldor Shomurodov A seriyaning amaldagi chempioni safiga o'tishi mumkin deya xabar bermoqda Tutto Sport nashri. Italiya nashrining yozishicha, Genov klubi forvardi Eldor Shomurodov Juventus e'tiboriga tushgan. Turin klubi yozgi transfer oynasida o'zbekistonlik forvardni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Juventus jamoasi safida ijara asosida to'p surayotgan Alvaro Morotani yozda Atletico'ga qaytarmoqchi. Ispaniyalik 28 yoshli hujumchini o'rniga O'zbekistonlik 25 yoshli forvardni taklif qilmoqchi. Juventus sentyabr oyida Atletico'dan Morotani 9 million euro evaziga 2021-yilning yoziga qadar ijaraga olgandi. Kelishuv shartida futbolchi 45 million euro evaziga sotib olish huquqi yozilgan bo'lsa-da, turinliklar rahbariyati uning o'rniga Shomurodovga qiziqish bildira boshlagan. Ma'lumot uchun, Shomurodov o'tgan mavsumda Rostovdan Genovaga 7,5 million euro evaziga o'tgandi.
Eldor Italiya A seriyasining joriy mavsumida 10 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol va 2 ta uzatmaga mualliflik qilgan. 25 yoshli forvard so'nggi 2 ta o'yinda jamoaning eng yaxshi o'yinchisiga aylandi.